Dantela Toshkentni yengillik, yangi летний ko'rpamiz keldi MM brenddan. 85% mikrogel bo'ladi. Mikrogel, bilasizlar, juda ham yaxshi tog'la bo'ladi. MM brenddan 3D летний ko'rpamiz, 2 kishilik. Mana 2 kishilik loti yozilib turibdi. Ikkita наволочка si, bitta yupqa летний ko'rpasi и простыня si bo'ladi. И buni фишка si простыня sida bunaqa rezinkasi bor. Bemalol matrasinglarni bundoq yo'llariga, bu yana aylana, to'rtta chetida emasda, aylana. Bemalol matrasinglarni kiygizib qo'ysanglar, tarrayib turadi простыня da. Shunda простыня qochib ketmaydi. Naqshlarni ko'ryapsizlarmi? Bir 15 xilcha расцветка si bor. Расцветка larni gruppamizga tashlab qo'yamiz. Lekin shunaqa декорный narsa ekan. Bu gullarini qaranglar, portretga o'xshab chizib qo'ygan. Materialda shunaqa. Качество si ham shunaqa zo'r narsa. Bu yengillik. Bemalol gruppamizdan ranglarni ko'rsanglar bo'ladi. Boshqa ranglarni ham tashlab qo'yamiz. Mana. Eng chiroyli цвет ini ochib qo'ydik.